olim olim bo'lsa u qolaveradi hech qisi yo'q unga raddiya berish joyiza aytyapmiz masalan bitta professor chiqib olib qo'pol bo'lsa ham jinsiy aloqa haqida gapirsa haligi qo'pol bo'lsa ham aytamanda zakarni uzunligi kaltaligi haqida gapirsa chiqib olib yaldir boshlar odamlar hech kim e'tiroz bildirmaydi bir hamma tasanno aytib lak bosib uni komment yozib zo'r ekan deb eshitadi professor bu deydi gapga quloq solish kerak deydi siz o'zigizni qarangda o'sha menimcha deyayotgan odam siz masalan kunlik ishingiz nima kunlik ishingiz yumushingiz nima va bir oyda nechta kitob o'qigansiz siz masalan bir oyda demak bir yilni o'zi sh o'tgan yil nechta kitob o'qigansiz shu savolga javob bering eslolmaysiz to'g'rimi endi bu odamni ishi nima qarang chiqib masalan gapirayotgan odam dindan tolib ilm bo'lsin yoki bir olim bo'lsin bir davatchi bo'lsin uni ishi yigirma to'rt soat kitob o'qish shu dinga boshini suqib ya'ni endi o'zingizni saviyangizni bilingda endi shu odam gapiryapti chiqib turibsiz uni tagiga menimcha <laughs> deysiz xuddi shundak boshqaruvchilardan biri yana ulamolar ulamolar tayyorlashga e'tibor qaratish va ulamolar o'zi kimligini bilib olish eng muhim narsa bugungi kunda bizni ummatda ham mana shu ulamolar o'zi tayyorlash degan narsa sust keyin o'shalarni o'zi kimligi degan ulamolar kim ularni sifati qanaqa katta nuqson bor ham ulamo nimadan bilinadi ulamolar birinchidan xolis mo'minlar ularga sano aytishligidan bilinadi olimni olimligi qayerdan bilinadi desa kim unga maqtov aytayotganidan bilinadi bizna ishkalaani shu prezident maqtov aytsa bir odamga yoki shunaqangi haligi sodda o'zi aroq ichib yurgan o'zi shunaqangi bir pahishn qilib yurgan odamlar zo'r domlada shu desa ana shunaqa odam go'yoki bir olimga o'xshab ko'rinadi aslida bir narsaga baho bera olish o'sha narsani qadrini bilgan odam bo'ladi zar qadrini zargar biladi deydiyu dehqonga haligi tillani olib borib bersangiz ham tuproqdan farqi yo'q uni nazida tuproqda ham tilla deb o'tiraveradi dehqon olimni tanish uchun ilmni o'zi salgina bo'lsa ham hidini idlagan odamlarni maqtovidan olimni al tan bir odam ilmlimi ilmsizmi uni sal bo'lsa ham ilmdan saviyasi bor odamlar unga bergan bahosidan bilinadi olimlarni taskiyasidan boshqa tolib ilmlarni unga bergan taskiyasidan insoflik tolib ilmlar ana shuni olimligi bilinadi xuddi shuningdek yana olimlar bu vazifaga tayinlanganligidan bilinmaydi bizni xalqdagi eng katta illat mana shu olimlarni ilmlilarni vazifaga tayinlanganligiga qarab o'lchaydi masalan aytamizku bir odam haligi falon universitetni bitirgan magistraturani bitirgan madinada o'qigan misrda ala zahardan falon diplomi bor deyversangiz ana shunaqangi odamlarni ilmli deb o'ylaydi qarasangiz birdanga odamlar <laughs> shunaqangi odamlar <laughs> atrofiga to'da bo'ladi aslida masalan haligacha bizni odamlar alazharni bir narsa deb o'ylaydi men uni maqtanish uchun aytmayman shunchaki mana o'sha tuhmatga javob qilish uchun aytyapman o'zi ala azharni ham o'qimagan deyishdiyu alazharni imtihonlarini to'rtinchi kursgacha mana manan birortasidan yiqilmasdan sanaviyasida hattoki ikkita kursni imtihonini bir yilda o'tib imtihonlarini har bir kursini men bilan o'qiganlar biladi bu narsani avtobusda o'qib borib kitobini topshirganman o'tirib uni dars qilib emas hattoki shuni o'sha biz bilan birga kursda o'qigan quloqlar ham biladi aytdimu o'zbekistonda mamlik qilib yurikkitash biz bilan bir kursda o'qishardi o'shalar avtobusda o'qib borib kitobini imtihonini topshirganman nima demoqchiman bu yerda maqsad ya'ni ya'ni bu ali asharni diplomini olish hech narsa emas to'rtinchi <laughs> kursga borgandan <laughs> keyin ikki yil qasddan imtihonga bormaganman chunki to'rtinchi <laughs> kursda bitirib qo'ysangiz undan keyin iqoma olish boshqa narsa qiyinlashadi bitirib qo'yganingizdan keyin ana shu uchun u yerda iqoma olish hujjat qilib yurishlik uchun to'rtinchi <laughs> kursdan keyin imtihonga kirmaganman ikki yil u diplom olish hech narsa emas xuddi shunday madina universitetidan ham diplom olish hech narsa emas yoki u yerda magistratura yoqlash yoki u yerda doktorolik olish u hech narsa emas u ya'ni odamlarni men saviyasini tushuntirmoqchimanki odamlar ana shunaqa odamni bir katta bir ilmli odam deb o'ylaydi o'sha bir qog'oz olgan bo'lsa u koridorda o'qib aytyapmanm avtobusda o'qib borib ham olib qo'yasiz diplomni u uchun mana o'tirib katta ilm olgan odam bo'lish shart emas odamlar ilmni to'g'ri qadriga yetishni o'rganishi kerak u diplom hech narsaga dalolat qilmaydi misrda masalan shayxlarni qarang mana shayx abu ishoq hech qanaqa u diplomi yo'q islomi universitetlaridan mustafa adabiydi hech qanaqa diplomi yo'q islomiy universitetlarda na asqardan na boshqadan oddiy qu'lma qul odamlardan o'qib shunaqangi darajaga erishgan yoki qadimdan qarang ibn tamr rahmullohni biron katta bir madrasani o'shanda ham bo'lgan katta katta madrasalar bu nimalar bu. o'sha yerni bitirgan degan narsasi yo'q ustozlarni qo'lida ilm o'qib shunday ko'tarilgan imom ahmadni qarang biror mansabga o'tirmagan imom ahmad deymizmi shuni na muftiy bo'lgan na bir joyda imom bo'lmagan hech qanaqa mansabga kursiga o'tirgan odam emas lekin imomi ahmad to'rtta maszhabni birini sohibi deymizmi yoki abu haifa h o'zi qozib bo'lmayman deb shu qamoqda qamalib o'lib ketgan mansab ilmga dalolat qilmaydi sen bilasanmi mana shuni katta mufti bi'ladimi sen bilasanmi asqari shayxi bi'ladimi deydida mansab hech qanaqa ilmga dalolat qilmaydi biz ulamolarni tanishda mana shu narsani tushunib olishimiz kerak hech qachon mansabga o'chib unimli deb baho berilmaydi ya'ni xuddi shunday ummatni ichidagi bizda eng katta xatoliklardan biri ulamolar <laughs> bilan qorilarni <laughs> ajrata olmaslik juda katta ishkal bu masalan bir <laughs> odam chiqib turib chiroyli qur'on o'qib bersa odamlar <laughs> birdan shuni atrofiga to'dalanib ahli ilm deb oladi o'sha narsani u ahli ilm u u kerak bo'lsa munofiq bo'lishi mumkin hamma qori munofiq demaypman men rasululloh m hadislarida aytga ummatimni aksar munofiqlari qorilar deganlar qori ahli ilm emas odamlar birdan uni ahli ilmga aylantirib oladi qora deganda faqat qur'on o'qigan odamni nazarda tutmayapman men xuddi shunday kitob o'qigan odam ham ahli ilm emas shuni ham yaxshi tushunib olaylik biz kitob o'qigan degani hali u o'zbekcha kitob o'qiganini qo'ying ba'zila bizdaai men kitobda o'qiganman deb o'zbek kitoblarni aytib yuradiku arabcha kitob o'qigan odam ham ahli ilm emas arabcha kitob o'qigan odamni saviyasi shuki xuddiki mana arab bola maktabda birinchi ikkinchi sinfda arab tilini o'rgangan bo'ladiyu o'shani saviyasi bilan bir xili saviyasi nima o'qigan uchtasini tugatgan shifohiya o'qigan mabdan mabdannahu o'qigan sarf o'qigan bo'ldi ana shu narsani endi ilmlik deb o'ylanadi bizda aytyapmizku bu arab diyoriga borsangiz arab diyoridagi maktabdagi birinchi sinf bolasini u programmasi bu ilmlik deyilmaydi bunaqa kitob o'qishni bilgan odamni odam tabirjy yana aytaman masalan maktabda anatomiya ilmi bor odamga mana yuraging mana bu yerda jigaring mana bu yerda o'pkang bu yerda deb o'rgatadi endi odamlar shu anatomiyani maktabdagi programmasini o'qigan odamdan katta doktor bu deb borib turib yuragim og'riyapti doktor tekshirib qo'yingchi deydimi buyragim og'riyapti doktor tekshirib qo'yingchi bir tavsiya yozib beringchi deydimi demaydi nima uchun aytsangiz kuladi balki odam maktabdagi anatomiyani o'rgangani bilan ya'ni yurak qayerda jigar qayerdaligini bilib olgani bilan endi bu odam professor bo'lib qoladi doktor bo'lib qoladimi deydi jasadini ishonmaydi o'sha odamga a nima uchun mayda biz shunaqangi to'rtta shifoho o'qigan odam bo'lsa shunaqangi arabcha o'qishni o'rgangan odam bo'lsa birdan uni allomay zamonqigib yasab oladi katta bitta alloma yasab o qori ya'ni kitob o'qishni bilgan odam ilmli degani emas yoki xuddi shunday maiza qilayotgan odam xutba qilayotgan odam ilmli degani emas bizdagi eng yomon ish ishkanlardan biri hozirgi kunda man aytyapmizku internet ijtimoiy tarmoq degan narsada oson masalan men ozg'ona gapirishni bilsam chiqamanda chiroyli qilib bir <laughs> narsa bitta odam yozgani o'qib beramanda o'zimdan ma'ruzachi yasab olaman qarabsizki yigirma kun o'tgan odam kanalimda bir o'n mingta odam to'da bo'lgan natijada men chiqib o'sha yerda katta bir domlaga aylanib qolganman komentlarni o'qisangiz birdan odamlar yozib boshlaydi shu domlaga qanday savol bersam bo'ladi deydi qarangda ichkal qayerda chiroyli gapirgan odam savol berishga arziydigan odam bo'ladimi qarangda mana nimaga biz hali hanvuz tushunmaymiz shu narsani aytyapmanu yuqorida anatomiyani maktabdagi programmasini o'rgangan odamga yuragi mana bu yerda bo'ladi yurak mana bu yerda bo'ladi degan odamga borib turib yuragingizni ishonib operatsiya qilishlikni topshira olasizmi yoki buyragizni ishonib operatsiya qilishlikki topshira olasizmi u odam shuni qayerdaligini bildi xolos u odam unaqa mutaxassis emas hali nimaga siz jasadingizga ishonmagan odamga dinizna ishonasiz nimaga jasadingizga ishonmagan odamga oxiratizni ishonasiz ilm saviya qani qanaqa kitob o'qigan nimani tugatgan qaysi tafsirni o'qigan qaysi hadisni yodlagan buni bilishi kerak inson sal chiroyli mavzu qilsa birdaniga chiqib turib savol berishga qanday savol bersak bo'ladi shu domlaga deb qoladi ma'ruzachi odam boshqa odam olim odam boshqa odam qaraysizki ummatni katta katta masalalarini chiqib undan so'raydi jihod masalasi deysizmi ummatni uyog'li bu yoq'la qilib yboradigan masalan haligi takfir masalasi deysizmi keyin hozir ummatni ichidagi ixtiloflar deysizmi chiqib ana shundan so'ray boshlaydi u qarasangiz hali taui to'g'ri o'qishni bilmaydi o'zi bu hech kimni hech kimga kuygandan emas natijada yomonligi shundaki haligi odamni ham qo'ltig'iga suv purkab ko'taraverishadi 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 qarasangiz haligi odam h o'zini o'zi kimligini tanimay qolgan katta katta masalalarga burnini tiqyapti hali o'zi tajvidni bilmaydi hali o'zi arabcha tuzuk quruq tarjima qilishni bilmaydi alloh taolo ilmni eshigidan kelishga buyurgan uyga eshigidan kelinglar tomni ochib tushmanglar degan tomdan oshib tushgan odam yiqiladi narvonga birdaniga uchinchisiga sakrayman demaydi odam hamma narsani o'zini vaqti bor qilish kerak hech kim bu yerda o'zini shu yerda qoldirib da'vatchi qilib boshqani chiqarib yuborish emas mayli to'lsin to'lib ketmaydimi da'vatchi yoki ma'ruzachi lekin haddini bilishi kerakda odam mayli biz ham masalan o' o'shanaqa xatolarga yo'l qo'ygandimiz lekin o'sha narsa takrorlanmasligi uchun aytyapman odam o'zini haddini bilishi kerak chiroyli gapira olishligi hamma narsaga burnini tuqishligiga huquq bermaydi odamni o'pchilik hozir msalan savol berib chiqadida nimg aynidinglar nimaga avval avvalkilik jihoddan gapirmayapsizlar jamoatlar haqida gapirmayapsizlar deydi u hech kimdan qo'rqqandan yoki avvalgi aqidamizdan qaytgandan emas o'sha xatolikni tushunib yetdikki odam o'zini haddini bilishi kerak har narsaga burini tuqvemai hali uni haqida munosabat bildirgan hali buni haqida munosabat bildirgan siz chiroyli gapira oldingiz degani hamma narsaga endi huquqingiz bor degani emas gire. odamlar ham o'shani tushunishi kerak chiroyli gapira oldi degani bu odam hamma narsani biladi degani emas yoki odamlar masalan tarixni bilsa mufakkirlar musaqqaflar masalan ya'ni haligi sharqshunoslar ham tarixni biladi islom tarixini deysizmi xulof tarixini deysizmi bu odam endi olim degani emas bu chiqib turib undan savol so'rab boshlashadi natijada o'zi ham adashgan haligini ham qo'ltig'iga suv purkab kuniga menga mingta savol kelyapti sakkiz soat o'tirib javob beryapman deb kibrga ketqizib uni ham haddidan oshirgan ana shu qorishish bugungi kunda bizni mana ummatni yeyayotgan narsa savolni kimdan so'raysiz man u nimani o'qigan aytayapmanku biladiku odam masalan siymosidan nimani o'qidigiz nima kitob sharhladizqarang qur'on sunnatni bir sirnama hech bo'lmasa ko'zdan kechirib chiqdingizmiki din haqida gapira olasiz tafsirlarni mana hadislarni ko'zdan kechirib chiqdingizmi din haqida gapira oladigan bo'lib shunaqa odamdan so'rashi kerakda odam menga nima deb turib ilingan odamdan so'rab ketaverib dininizni nimaga ishonasiz unga jasadigi ishonmaydigan anatomiya o'rgangan odamga dininizni qanday ishonasiz jannatingiz do'zaxingiz u sizni oxiratingiz oh ustida mana shunaqa qilib qisqasi qori bilan olimni yoki maizachi bilan olimni o'rtasini ajratib olish kerak hamma ma'ruza qilgan odam olim bo'lavermaydi ya'ni bugungi kunda uni aytyapmizku bunday birovni yozgan narsasini olib chiqib o'qib berish ham oson u ubbidan savol berishga haqli odamga aylanib qolmaydi u xuddi shundak ana shuni ortidan keyin bizni hozirgi kunda ulamolarni qadri tushishligi kelib chiqyapti ya'ni ana shunaqangi o'zidan olim yasab olgan odamlarga odamlar tani qilishligi ortidan u nafaqat uni o'ziga masalan hozir mana qarang ashrorlar mana shuni hujjat qilyaptida qarang bular deyaptikei o'zi bitta odamni xatosi u o'sha tajjudni bilmasligimi boshqasimi bitta odamni xatosi lekin uni qarangda foydalanishligini xalqqa qanaqa ko'rsatyapti bular deyapti qarang ana shunaqa o'zi naqur hali tajvid o'qishni bilmaydi boshqa bilmaydi o'zbekcha yozib olingan bir narsalarni olib chiqib o'qib beryapti shunchaki deb butun bular deb turib tashqaridagi endi kim bo'lsa hammani ustiga mag'zu og'darilishiga sabab bo'lyapti odamlar shuni tushunmaydida nima qilibdi endi qo'lidan kelgancha harakat qilyaptiku deydi mayli lekin qilsin eshigidan kelib qilsin aks holda bular deyilishligiga sabab bo'ladi hammani ustiga mag'zu og'dariladi bitta odamni qilgani shunaqa aybini deb ya'ni odamlarni natijada keyin mana shunaqangi haqni ko'tarib chiqyapman degan odamlarga nisbatan ishonch yo'qoladi ha bittasimi <coughs> deb birdaniga o'shani hujjat qiladi keyin haqni ko'tarib chiqdi degan gap bo'lsa birdaniga haligi tog'utdan gapirgan odam bo'lsa haq botildan gapirgan odam bo'lsa birdaniga hayoliga o'shani olib keladi shayton ha u bittasimi mana ko'rdinku uni kimligini deydi umuman olganda hammani shundan keyin bu yerda haligi og'zidan chiqayotgan gapni qadri qolmaydi shaxsiyatini qadri emas <coughs> hech kimga shaxsiyatiga obro' qadr kerak emas uni ko'tarib chiqayotgan narsasinierda ishonch yo'qoladi o'z navbatida keyin haqiqiy olim odamni haqiqiy shu dinni ko'tarib chiqqan odamni ko'tarib chiqqan narsasini hurmati qolmagan bizda aytyapmizku bir inson qur'ondan gapirib turadi hadisdan gapirib turadi qarasangiz kirib turib bitta odam menimcha deb turadi olloh taolo insonlarga mana hamma o'zicha dinni gapiradi demagan fasalu ahla zikr bilmasanglar o'sha sohani egasidan so'ranglar hamma o'zicha gapirmaydi ummatni ichida mana shaxsiyatlar yo'qolganligi robboniy shaxsiyatlar yo'qolganligini alomati shu menimcha ko'paygan olim olim bo'lsa u qolaveradi qolaveradihech qisi yo'q unga radiya berish joize aytyapmiz masalan bitta professor chiqib olib qo'pol bo'lsa ham jinsiy aloqa haqida gapirsa haligi qo'pol bo'lsa ham aytamanda zakarni uzunligi kaltaligi haqida gapirsa chiqib boshlar odamlar hech kim e'tiroz bildirmaydi bir ham tasannu aytib lak bosib uni komment yozib zo'r ekan deb eshitadi professor bu deydi gapga quloq solish kerak deydi ha o'sha odam o'sha sohani mutaxassisi ekan mayli gapiga kiryapsan qarang lekin qarangki mana musibatni ayda chiqib turib bitta olim odammi bir tolibia ilm odammi dindan gapirsa uni tagiga hamma kirib menimcha deyishga huquqi bor siz o'zizni qarangda o'sha menimcha deyotgan odam siz masalan kunlik ishingiz nima kunlik ishingiz yumushingiz nima va bir oyda nechta kitob o'qigansiz siz masalan bir oyda demak bir yilni o'zi s o'tgan yil nechta kitob o'qigansiz shu savolga javob bering eslolmaysiz to'g'rimi endi bu odamni ishi nima qarang chiqib masalan gapirayotgan odam dindan tolib ilm bo'lsin yoki bir olim bo'lsin bir da'vatchi bo'lsin uni ishi yigirma to'rt soat kitob o'qish shu dinga boshini suqib ya'ni endi o'zizni saviyangizni bilingda endi shu odam gapiryapti chiqib turibsiz uni tagiga menimcha deysiz qarangdi odam sal o'zini saviyasini bilish kerak u olimni hurmati uchun emas u ko'tarib chiqqan narsasi uchun uni mana shundan din zoyi bo'lyapti qaysi kitobda o'qigansan desangiz shular <laughs> o'shanaqangi menimchalarni har bitta kitob o'qigan deydi ko'tarib keladi sariq kitobcha kichkinagina birming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yilda chop qilingan deydi qarani o'sha abdulaziz mansurdan bitta kitob bo'lib chiqadi menimcha deydi o'shandan olib turib men bitta kitobda o'qiganman deydi a bitta kitobni sizga bunday yahudiy yozib bersa ham kitob bo'lib qolaveradimi deydi asosdan o'qing qani nusxalardan sahih buxoriymi sahih muslimmi qur'onmi tafsirmi ibn kasirmi qani qayerda bor u sarh kitobni ko'tarib kelaveradi sanda sandiq qilib odam menimcha deb ko'tarib kelaveradi ilmni qadri bo'lishi kerak alloh taolo oyatda muammo paytda menimcha deb hammang bir biringga qayt demagandegan bir muammo bo'lgan paytda har yoqqa menimcha deb tarqatmasdan rasulga yoki rasul yo'q bo'lsalar mana ulul amrga ulamolar degan ulamolar shuni tafsirida ulul amrdan maqsad bir ishni qaytarishsa edi degan hammasi menimcha demasdan a shuni iste'bod qila oladigan ulamolar keyin yechib beradi degan qarang ulamolarni ham hammasi demayapti olloh istembod qila oladigan ulamolar yechib beradi deyapti nima degani iste'mbod degani yuqorida aytganimizdek yigirma to'rt soat kitobga boshini suqib o'tiradiganlargina yechib bera oladi muammolarni chiqib turib hamma menimcha o'ziga tortadi hamma o'ziga qaytmaydi unaqa narsa qaytadi bir narsan talashdinglarmi ollohga va rasuliga qaytinglar allohga va oxirat kuniga iymoning bo'lsa deyapti hammeni o'zingga tort degani yo'q ollohga rasuliga qaytish nima bilan bo'ladi kitobga va sunnatga qaytish bilan bo'ladi xuddi shundek qur'onni maqsadini qur'ondagi ollohni maqsadini hama ham haligi aytganimizdek aloddin mansur yoki abdulaliz mansurni o'zbekcha tarjimasini o'qib olib tushunavolmaydi qur'ondan ollohni maqsadini qur'onni arab tilida ollohni maqsadi tushuniladi olloh taolo oyatda qur'onda biz misollarni keltiramiz uni olimlarga aqli yetadi arab tilidan dinni asosidan xabardor bo'lgan insonlargina ollohni maqsadini tushuna oladi alloh aytyapti shu narsani hamma o'zicha menimcha tushuna olmaydi xuddi shunday fitnani ham dunyo fitnasi bo'lsin oxiratdan insonni chalg'itadigan fitnalar bo'lsin uni kelgan paytda olimlargina tushun oladi qorin qissasida alloh taolo oyatda aytganidek qorin yastanib hamma yoqqa ko'z ko'z bo'lib chiqqan paytda alloh taolo shunda ahli ilmlarni sharafini keltirgan ahli ilmlar aytdiki voy qolinga voy bo'gular ollohni savobi yaxshiku oxiratda nimaga hammangni suving oqadi qorunga degan shunda odamlar ahli ilmlarni odam hisoblamagan ha senga bo'lsa faqat shu oxirat bo'lsada aytamizku yashamaslik kerak ekanda bu gaplarni gaplar eshitsa uy qilmaslik kerak ekanda endi moshina inmaslik kerak ekanda endi i to'y qilmaslik kerak ekanda endi deydi lekin qorinni shundoq yerga yutgan zahoti alloh taolo oyat davomida aytadiki kechagina voh qorindaa bo'lsak qani deb og'zini suv oqib yotganlar haligi ilmlarni oldiga borib turib ha olloh asrabddi bizni ham sal bo'lsa biz ham qoringa o'xshab yerga yeri deb qolishdi degan ana shu yerda alloh ahli ilmlarni sharafini keltirgan ya'ni bir odamlarga og'zini suv oqib yuradi ertaga o'shalarni bir boshiga balo kelsa ertaga yig'lab ahli oldiga qaytib keladi to'g'ri aytgan ekansan <imdian> ahli ilmlar muammoni kelmasdan turib his qiladi odamlar bo'lsa boshiga tushgandan keyin his qiladi ana shu farq bu yerda ana shu uchun ham alloh taolo o'shalarga qaytishga buyurgan